Qishloq xo'jaligida klaster usulida yerdan olinayotgan hosildorlik o'z navbatida daromad salmog'ini ham oshirmoqda. Mahsulotlarni saqlash, qayta ishlashga doir ko'plab loyihalar esa minglab yangi ish o'rinlari yaratishga xizmat qilyapti. Masalan, keyingi paytda Toshkent viloyatidagi ishsiz yoshlarning 5-6 ming nafari aynan qishloq xo'jaligi sohasida qamrab olingan. Xususan, Bo'ka tumanidagi 1260 gektar bog'ning qator oralari ehtiyojmand oilalar, ishsiz yoshlarga bo'lib berildi. Bu yilgi hosil uchun Toshkent viloyati qishloq xo'jaligida 73 ming gektar maydonga paxta, 119 195 gektar yerga g'alla joylashtirilgan bo'lib, 21 ming gektardan ortiq maydon sabzavot ekinlari uchun ajratilgan. 30 330 gektar bog', 13 412 gektar maydon uzumzorlardan iborat. Viloyat dehqonlari o'tgan yilga nisbatan asosiy ekin turlari paxtachilikda 10 sentner, g'alladan 20 sentnerdan yuqori hosil olishga astoydil kirishgan. Viloyatning Bo'ka tumanida ikkinchi muddatida agrotexnik ishlov berishga, bu jarayonda zamonaviy texnika va jihozlardan samarali foydalanishga harakat qilinyapti. Uyilgi ob-havo sharoitida namgarchilik juda yuqori bo'lib ketganligini hisobga olib, qator orasidagi namni qochirish birinchi darajali ish bo'lib turibdi. Shuning uchun biz hozir ham kultivatsiya ham chuqur uchastkasidan foydalanyapmiz. Undan tashqari bargidan oziqlantirish, g'o'zani o'sishini sekinlashtirib, yildizni rivojlantiryapmiz. Yagona ishlarini boshlab olganmiz. Ekindagi kasalliklar zararli hasharotlarga biologik kurash olib borilayotgan bo'lib, bu usul xarajlarni tejayapti. Atrof muhit musaffoligini ta'minlamoqda. Tumandagi 1260 gektar bog' qator oralari ehtiyojmand oilalar, ishsiz yoshlarga bo'lib berildi. Fermer xo'jaliklarida qo'shimcha tomorqalarni rivojlantirish choralari ko'rilmoqda. Umumiy yer maydonimiz 107 gektar, 2 gektar bog'. Mana shu bog'ni 10 ta yosh oilaga bo'lib berganmiz. Bir yilda 2 marta hosil olish uchun. Mana ichiga nohot, fasol, tarvuz, kartoshka, sabzilar ekilgan qishloq xo'jalik mahsulotlari. Yana fermer xo'jaligimizda asalarichilikni ham yo'lga qo'yganmiz. Ehtiyojmand oilani ish bilan ta'minlash maqsadida. Bu yil tumanning Bo'ka mahalla fuqarolar yig'ini hududida yillar davomida e'tibordan chetda qolib ketgan qarovsiz 70 gektar yer maydoni 300 nafar vaqtincha ishsiz chet eldan qaytgan yoshlarga bo'lib berildi. Adirlikdagi yer qayta o'zlashtirildi. Suvsiz ekin maydoniga xomiylar hisobidan nasos o'rnatildi. Suv quvuri tortildi. Ekin maydoni shudgor qilinib, urug'lik, mevali daraxt ko'chatlari olib berildi. 2008 yil kollejni bitirgandan so'ng mavsum ishlarda ishladim. Undan tashqari chet ellarga chiqib qurilishlarda ishlab keldik. Bu juda qiyin edi. O'shib chet elda ishlab yurgan vaqtlarimiz shu yerlarni bo'lib berishdi. Menga shu yerdan 35 sotix yer ajratib berildi. Qovun, pomidor, bulg'or qalampiri, kartoshka ekdik. Hozir hisob kitob qilsam, chet elda yurib og'ir mehnat qilib topgan mablag'ni mana shu yerdan olsam bo'lar ekan. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ayni kunlarda qishloq xo'jaligining yana bir muhim tarmog'i pillachilikda ham ishlar qizg'in olib borilyapti. Karantin davrida fuqarolarning uyda qolishlari, pillaning xarid narxini nisbatan oshirilishi pillakorlarga qaratilgan alohida e'tibor o'z samarasini bermoqda. Bo'ka tumanimizda 162 tonna pillani hosilini olishni rejalashtirganmiz. Hozir har bir urug' boquvchimizga bir qutisiga 200 mingdan avanslar berildi. Keyin bulardan 350 ta kasanachilarimiz ham bor. Ularga ham 200 mingdan avanslar berildi. Pillachiligimizning orqasidan mavsumda 5 ming nafar fuqarolarimiz mavsumiy ish bilan ta'minlanib, moddiy manfaatdorligi yaxshilanmoqda. Viloyat qishloq xo'jaligida ishning klaster usulida tashkil qilinishi yerdan olinayotgan hosildorlik miqdorini, daromad salmog'ini oshirmoqda. Bu yilgi tasdiqlangan dasturlarga muvofiq klasterlar qishloq xo'jaligi mahsulotlarini saqlash, qayta ishlashga doir ko'plab loyihalarni amalga oshiradi. Minglab yangi ish o'rinlari yaratiladi.